Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, aka-ukalar. Akalar, mana bugun biz Namangan viloyati Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida o'zimizda xonadonimizda turibmiz. Bugungi ikki partiya qo'yimiz kelgan. Birinchisiga naq bo'g'ozlar, ikkinchisiga yaqin bo'g'ozlar. Ulari qo'zi, bulari ikki tish, to'rt tish qo'ylar. Qirg'izda o'sha birinchi qoringa, ikkinchi qoringa bolasini olaman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilamiz. Ja ketaverma, bag'raqqa qaytar qo'ylarni. Yegizib qaytarchi. Akalar daladan tushgan uchtasi g'irt dalaniki, endi yemga o'rgatib qo'ydik. Mana qo'ylar. Akalar mana qaranglar. Mana bunisi ikki tish. O'rtadagisi to'rt tish, nargisi to'rt tishda endi oltinchisiga tish buzib chiqaribdi. O yeyishini qaranglar. Buning ichida nima bor? Makka. Makka, kepak, arpa, bug'doy bor ekan. O qaranglar akalar yeyishini. Yeyishiga bitta. Akalar videoni boshida aytib o'taman, o'sha yoqqan bo'lsa, qo'ylarimiz yoqsa, like bosib qo'yasizlar. Videoni boshida aytib o'tib ketamiz akalar. Shu videomiz yoqqan bo'lsa, kimgadir yoqsa like bosib, kommentga bu narsa belgilaridan bildirib ketasizlar. Olov tashab qo'yasizlar. Bo'ldi, baqa o'tvar, bositxon bunday aylantirvar. Bunday yurchi, qani yegizib yurchi, bir yerda turolmay, yeyishini ko'rish kerak buni bunday. Ko'rsat. Avvalo ko'rmadi. Ko'radi mana yegizchi. Bo'ldi, qaytar baqa aylan endi. Shunday tomonga yurgiz endi. Mana akalar. Bo'yi 85-90 atrofida, 80 plus 85 hammasi. Pashta u bittasi 80. Baqa aylantir endi bunday yurgiz. Bah demasang ham chaqirmay turib o'zi biladi bular. Akalar mana shuni videoni oxirigacha ko'rib turasizlar, keyingilariga olib chiqqanda ko'rasizlar unisini. Nargilari bundan ham chiroyli. Oq, qora deganlariga ular mana. Bo'yi 85 plus minusda mana shu qo'ylar. Mana. Akalar, Xudo xohlasa mana shularni hammasini bir joyga olaman deyishsa, 6,5 milliondan xayri bor. Shu naq bo'g'ozlar bular. Birinchi qorin, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Naq bo'g'ozlar. 6,5 milliondan xazinadan xayri bor bir joyga olishsa. Yakka olishsa ham kelishilaveradi. Dastavkasini o'ylashmasin. Mana shunisini yakka olishsa ikki tishini shu juniga qaralmagan, dumbasi tikka, dumbacha yo'q emas. 6 millionga Toshkentgacha dastavkasini qilib beraman. Ikki tish tishini ko'rsatib ham qo'yilaveradi. Yur, yetalab, yur. Mana polvonligini qaranglar. Jonivorlarni qaranglar. Shu bir joyga olishsa Samarqandgacha dastavkasini bесплатно qilib beramiz. Dastavkasidan o'ylashmasin. Dastavkasi bесплатно. Xudo xohlasa bularni qo'y qilib olib yuraman deganlarga zo'r. Qo'ylar jicha dalada yurib qarovsiz qolgan, keyin shu ichkariga kirgan ekan, yem berilmagan, uncha yemiga o'rganmagan. Mana yemni o'rgandi. Qo'ylar o'zlaring bitta baho berasizlar. Shu bitta jullariga qarab qo'yish kerak tuqqandan keyin. Xo'p, keyingi partiyamizni olib chiqamiz. Yuraverchi keyingi partiyamizga harakat qilamiz. Keyingi partiyamizni olib chiqamiz. Jonivorlar. Ketdik. Mana akalar bulari keyingi partiyamiz. Uchovi ham yaqin bo'g'oz. Mana shu o'y oxiriga shu oqi mana shu 2 haftaning ichida tug'adi. Mana ular ham shu fevralga o'tib o'tmay tug'adi axir. Uchovi ham qulog'i but-butun. Jonivorlarni qaranglar. Ikkitasi qo'zi hali tish buzmagan, bittasi ikki tish. Mana obunachilar uchov. Mana shu oqi ikki tishga endi tish buzib tish chiqibdi, oq tish. Ikki tishga mana shu yelinni ko'rasizlar hozir. Ha, oq tushlagin. Ha, yaxshi, barakalla. Tishini ochgan shuni. Mana ikki tishga tish chiqaribdi. Mana shu oq tish, ikki tish. Qarab turibman, nargilari yemdi yeyapti. Mana. Yaqin, yaqinda tug'adi mana. Bitta yelini ko'rsatib qo'yaylik-da. Mana. Yaqinda tug'adi mana shu. Mana kallamdek to'g'ri ushlab turchi. Mana bag'roqqa kallani qaytarib mana. Garbanosni ko'ringlar akalar. Shukur. Bularniki ham mana shu oqdan qolishmaydi yelinlar. Bularni uchovini olishsa akalar 5 million 300 ming so'mdan доставка si ichida beramiz. Shu Toshkentgacha доставка si бесплатно bugun. Qulog'i butun hammasini. Ular yaqin, mana shu yaqinda tug'adi qo'ylar. Birinchi qoringa hammasi, birinchi qoringa bo'g'oz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bunisi qop-qorasini baldaqlari ham bor, jonivorlar.